O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi, Moskvadagi O'zbek konsulligi va parlament deputatlari Rossiya poytaxtidagi qamoqxonada ochlik e'lon qilgani aytilayotgan o'zbek muhojir ishini o'z nazoratiga oldi. Mavzu tafsilotlari bilan men Umidbek. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytida paydo bo'lgan xabarda bunday deyiladi: 2018-yilning 14-iyul kuni elchixona konsullik bo'limining Moskva shahri 1-tergov izolyatori rahbari bilan telefon orqali suhbatdan ma'lum bo'ldiki, Shakarov ochlik e'lon qilgan va shu sababli qabul qilingan qoidaga binoan tuni kun video kuzatish o'rnatilgan yakka kameraga o'tkazilgan. Yaqin orada Shakarovning onasi va xolasiga u bilan uchrashishga izin beriladi, deyiladi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rasmiy xabarida. O'zbek muhojiri himoyasiga Oliy Majlisning ayrim deputatlari ham qiziqish bildirdi. Parlament vakili Alisher Qodirov o'zining Facebook sahifasida Shakarovga yordam so'rab, negadir Checheniston prezidenti Ramzan Qodirovga murojaat qildi. Toshkent viloyatilik Ma'rufjon Shakarov ishi ijtimoiy tarmoqlarda ham qirg'in bahslarni keltirib chiqardi. Ma'lum bo'lishicha, 2018-yilning 14-iyul kuni Moskva shahar sudi sud kollegiyasi qarori bilan o'zbekistonlik Ma'rufjon Shakarovning qamoq jazosi 5 yil etib belgilandi. O'tgan yilning 13-dekabrida Moskvaning Preobrajenskiy tuman sudi politsiyachilar ko'rsatmasiga tayanib o'zbek muhojirga 10 yillik qamoq tayinlagan edi. Moskvadagi Matruskaya Tishina qamoqxonasida 1 yildan beri saqlanayotgan o'zbek vatandoshi Ma'rufjon Shakarov o'zining soxta ayblov bilan qamalganini iddao qilib, 1 oydan beri ovqatlanishdan bosh tortayotgani haqida birinchi bo'lib Moskovskiy Komsomolets gazetasi xabar berdi. Ma'rufjon Shakarov politsiyachilar uni kamsitib, millatchilik qilgani ortidan mojaro kelib chiqqanini, shundan so'ng politsiya jinoyat ishini soxtalashtirganini, uni qo'lga olishgandan so'ng o'rmonga olib borib, ayovsiz kaltaklashganini aytmoqda. Shuningdek, rus jurnalistlari Shakarov so'zlariga tayanib, uning himoyachisi advokat Sharbatullo Sodiqov jazo muddatini kamaytirish uchun unga o'z aybiga iqror bo'lishni tavsiya qilganini bildirdi. Ozodlik Ma'rufjon Shakarov himoyasini oxirgi 1 yil davomida ta'minlab kelgan Huquq va adolat Moskva advokatlar kollegiyasi advokati Sharbatullo Sodiqov bilan suhbatlashib, o'zbek muhojiri ishi bilan bog'liq vaziyatni o'rganishga urinib ko'rdi. U yerda yolg'on tarqatishyapti. Uning qarindoshlari iltimosi bilan men shartnoma imzoladim. Ungacha undan boshqa advokatlar bo'lgan. Men yarim yil dastlabki tergov, keyin yana yarim yil sud jarayonida Ma'rufjon Shakarovga advokatlik qildim. Moskovskiy Komsomolets yozganlari uning himoyasiga qaratilmagan. Oddiy PR. O'zbekiston elchixonasi katta yordam berdi. Biz birgalikda giyohvand moddasi bo'yicha 10 yillik qamoq jazosini 5 yilga qisqartirishga erishdik. Bu kamdan kam uchraydigan hodisa, dedi Moskovskiy Komsomolets gazetasini yolg'on tarqatgani uchun sudga berganini qo'shimcha qilgan advokat Sodiqov. То, что он писал голодовку, да, его из одного СИЗО переводили в другой СИЗО. Ochlik bilan bog'liq shov-shuv ko'tarilgandan keyin uni bitta qamoqxonadan boshqasiga o'tkazishdi. U hozir Butirka qamoqxonasida. Unga qo'yilgan ayblovlar sudda o'z isbotini topmadi. Afsuski, Shakarov bir o'zi emas. Rossiyada minglab O'zbekiston va Tojikiston gражданlari o'z haqlarini talab qilib, ochlik e'lon qilib keladi, dedi Shakarov ishidan himoyachi sifatida mamnun ekanini bildirgan Sharbatullo Sodiqov. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva.